Assalomu alaykum barchaga. Bu yo'riqnomamiz demak bitiruvchilarni chetlatish ko'rib chiqamiz. O'quvchilarni boshqarish bo'limidan o'quvchini chetlatish moduliga o'tiladi. Demak bitiruvchi yaratish qilinadi. Demak o'quv yili sanalar avtomat chiqadi hamda mazmunlarga o'zingizga qulay bo'lgan tekst yozasiz. Demak saqlash tugmasi bosiladi. O'quv yili 23-24 bitiruvchi bo'lsangiz demak yaratgan hujjatingiz ko'rinadi. Ko'rish qilib sizda bitiruvchi sinflaringiz chiqadi o'quvchilar soni bilan va uni to'g'riligi to'g'ri bo'layotgan bo'lsa demak keyin tasdiqlash knopkasi bosiladi. Shunda sizni bitiruvchilaringiz avtomat ravishda chetlatilgan hisoblanadi.